darhaqiqat xalqimizda til bilgan el biladi deb bejiz aytilmaydi tirishqoq yoshlarning xorijiy tillarni o'rganishga bo'lgan ishtiyoqi kun sayin kuchaymoqda maktabdayoq o'quvchilar kamida bitta kasb va ikkita tilni mukammal o'rganishyapti navoiy viloyatining xatirchi tumanidagi yigirma ikkinchi maktabning to'rtinchi sinfida tahsil olayotgan salohiyatli yoshlardan biri bitu sertifikatini qo'lga kiritgani hamda qiziltepalik o'quvchilarning erishgan yutuqlari ham fikrimiz isbotidir muxbirimiz ana shu ikki faol o'quvchi misol mavzuni davom ettiradi bugun qishloqlarimizda ham o'quvchilarning zamonaviy bilim va kasb hunar egallashi uchun shahar sharoitidan kam bo'lmagan imkoniyatlar yaratib berilmoqda xususan o'qituvchilarning endilikda ortiqcha yumushlardan ozod bo'lgani ham ta'lim sifatiga sezilarli darajada ijobiy ta'sir ko'rsatmoqda astoydil qilinayotgan mehnat ham o'z natijasini ko'rsata boshladi zarina muhiddinova ham ilmli kishining kelajagi porloq bo'lishini yaxshi anglaydi shu bois ham u xorijiy tillarni puxta o'zlashtirishga bel bog'ladi 4 sinf o'quvchisining ilk natijalari esa havas qilsa arzigulik hozirda uning til bilish darajasi b 2 ga teng muhiddinova zarina maltlv darajasidan ellik olti balni olib uh, yuqori bal bilan natijaga erishdik bizning davrimizda beshinchi sinfdan boshlab chet tili o'tilardi yurtboshimizning tashabbusi bilan birinchi sinfdan boshlab chet tillarni yo'lga o'tilish darslarni yo'lga qo'yilganligi sababli uh, judayam ko'p yutuqlarga erishyapmiz uh, men bundan juda yam xursandman va bu bilan to'xtab qolmaymiz biz yanada darsni davom ettiryapmiz nasib etsa xalqaro darajadagi ils imtihonidan to'qqiz euh, balni olmoqchimiz bunga ko'zim yetadi va ishonaman zarina ham juda judayam talantli qobiliyatli qiz uning erishgan natijasidan bugun nafaqat ustozlar balki mahalladoshlar ham xursand zarinaning o'zi esa til o'rganishga qiziqish va ishtiyoq bo'lsa o'rganish qiyin emasligini aytmoqda sinfdoshlari ham zarina singari sertifikat olish uchun til o'rganishni boshlab yuborgan bo'sh vaqtimda ko'pincha ingliz tili darslarini qilaman va ularni kuchaytirishni har bir skillimni kuchaytirishga harakat qilaman ingliz tili tinglab tushunishlarni o'qib tushunish va uyda o'zimni ustimda ko'proq ishlashga harakat qilaman ustozlarim meni o'sha shu sefr olishim uchun kattakon ta'lim berishdi va ularga katta rahmat deb qolaman qiziltepa tumanidagi o'n yettinchi maktab o'quvchisining yutuqlari ham havas qilsa arzigulik boisi munavara o'ninchi sinfda o'qiyotgan paytida ingliz tili va biologiya fan lardan joriy yilda esa ona tili va adabiyoti tarix hamda kimyo fanlaridan milliy sertifikatlarni qo'lga kiritgan edi u hozirda o'n birinchi sinf o'quvchisi kelajakda shifokor bo'lishni maqsad qilgan munavvara maktabni bitirib tibbiyot oliy o'quv yurtiga hujjat topshirishni rejalashtirgan imtihon paytida faqatgina u majburiy fan bo'lgan matematikadan o'nta test ishlaydi qo'lga kiritgan sertifikatlari esa unga qolgan fanlardan yuz foizlik ko'rsatkichni ya'ni bir yuz yetmish sakkiz ballni taqdim etadi